Oy. Assalomu alaykum ayol. Va alaykum assalom. Keldingmi qizim? Kira qol. Mehmonlarim kelib bo'lishgan. Dadam qandilar? İçkerdamlar? Kuyov bilan gaplashyaptilar. Keldingmi? Sog'lanlari yaxshimi? Nega kayfiyating yo'q? Hozir emasmi? Nima? Xullas shunaqa gaplar. Dada. Labbay qizim. Gaplashsak bo'ladimi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Farhodjon, uzr, maylimi? Qizim bilan gaplashib olsak. Xo'p. Yaxshimisiz? Keling bu yoqqa. Xo'p bo'ladi. Eshitaman qizim. Zilola, ichkarida mehmonlar bor. Gaping bo'lsa tezroq gapir. Dada, rozi bo'lmang, iltimos. Nimaga? Men bu yigitga turmushga chiqmayman. Nimaga? Chunki boshqasi bormi? Kim bu? Salam. Sinfdoshim. Nima ish qiladi? Qayerda ishlaydi deb so'rayapman. Hech qayerda. Yaqinda Rossiyadan keldi.
Otası kim? Otası yok. Onası maktab oshxonasida ishlaydi. Tushunarli. Dada. Dada, eshiting. Yaş geldiler mi? Rahmat. Olayla. Huzur mihmanları. Yaşşı ana kim geldi? Yaşşı oturmuşlar mı? Yaş, Murat aka, oğlumuzu gördünüz. Suhbatlaştınız. Endi nima deysiz? Ay endi. Haligi. Oğlumuz ma'qul kelmadi mi Murat aka? Yo'q, nega unaqa deysiz? Endi biroz o'ylash kerak. Ko'rinib turibdi Farhodjon bilimli, madaniyatli, o'qimishli yigitga o'xshaydi. O'zini tutishi, muomalasi ham menga ma'qul bo'ldi. Endi Farhodjon, o'g'lim. Onasi ikkimizga Xudoyim birgina farzand berdi. Zilolani uni baxtli bo'lishini istaymiz. O'ylaymanki, qizimni baxtli qilasiz. Men roziman. Qanunda nonni ushating quda. Axir dada. Shunaqami? Mayli. Dada. Hey, Zilola. Iye. Keling qizim. Ha, kelmay. Oy, siz kechirasiz, hozir. Uyalmasin. Uyalmasin. Xo'p, xo'p. Ha, rosa uyalchang. Yaxshi-da. Hozirgi zamonda uyalchang qizlar qolmagan deb o'ylagan edim. Zilolaxon juda ham meni ko'nglimdagidek qiz ekanlar. Yaxshi kelin bo'ladilar. Ilohim ko'nglingizdagidek kelin bo'lsin, Farhodjon bilan baxtli bo'lsin. Ha, aytganingiz kelsin. Ha. Dadasi, to'yni qachonga belgilaymiz? To'yni cho'zish kerak emas. Shu oyni oxiriga o'tkazib yuborsak ham bo'ladi, to'g'rimi? Nima deysiz? Bu haqda endi biroz o'ylab ko'rishga to'g'ri keladi. Oldin kelin tushadigan bo'lajak uyni ko'rsak degandim. Endi shu haqda siz bilan alohida gaplashmoqchi edim. Biz shaharga ko'chib kelganimizga 4 yil bo'ldi. Lekin shahardan tashqarida otamdan qolgan katta hovli bor aka. O'shani yaqinda boshqatdan ko'tarib ta'mirdan chiqardik. O'zingizdan qolar gap yo'q. O'sha yerda tug'ilib o'sganmiz. Shunga kelin kuyovni avval shu uyga tushirsak, ozgina yashaganlardan keyin shaharga ko'chirib olib bersak. Lekin agar siz rozi bo'lmasangiz, lekin uyda hamma sharoitlar bor. Shaharga ko'chganlardan keyin u yerda yana hovli qilib olishadi. Yaxshi. Men qarshi emasman. Lekin baribir onasi bilan bir gaplashib ko'rsam degandim. Mayli, mayli. Quda, ma'zur tutasiz. Bemalol. Olinglar, bu narsalardan yeb o'tiringlar. Hozir qo'ng'iroq qilaychi.
Aleyküm assalam. Kup, kalmadınız mı? Yok. Kança desin ki... Rahile? Şükürtan yok. Hı. Tahir çıktı. Ye, ye, ye. Kimler ne koruyor lan? Sınıf dostlar, kaleisler indi. Yakşı. Rakip taraflardan mı akıl yapsınlar? Dostlarımız rakip tarafı götüp geçirken nekiyen kurganı geldi gidi. Yakşı mısınız? Ne yakşı man? Sınar çi? Yakşı, rahmat yorukmuz. Gülerini malikeleri bulup. Malikalarımız, kraliçeleri değil. Ha, doğru. Krallar satılıp geçişkenden kiyen, malikalar kraliçe buladı da. Ha, bu doğru izah buldu. Biz krallar kraliçelerge o zorunumuzunu boşaltıp koyduk. Senge ete diyen kub yaplarım var. Men ham ko'p narsalarni so'ramoqchiman sizdan. Faqat kechga qolmaylik, xo'pmi? Uyga tezroq boshlaymiz. Tushunarli. Bo'ldi, xavotir olma, kechga qolmaymiz. Kepsizler. Mayla, yaxshi boring, iroda qiling. Mayla, da, rahmat. O'tirsanglar bu yerda. Yaxshi boring. Boring, hali ko'p kelamiz. Xush ko'rdik, xudo bo'ldik-ku. Yaxshi boring. Mayla, yaxshi qoling. Rahmat. Ha, endi xudo xolasa qudanda bo'ldinglar. Qancha hurmat va ehtirom qilsanglar yarashadi. Ey, aytgancha kelnoyi, aka, to'y qachonligini belgilamadingiz-ku? Qo'ysiz-chi. Sanam xonob, siz xavotir olmang. Asosiysi, rozilikni olmadik. Endi to'yni cho'zib o'tirmaymiz-a, xudo. Ha, endi asta sekinlik bilan. Ya, asta sekin deb. Xudo, tez atamiz, deng. Abu, kelinni olib kelib bering deb miyamda yong'oq chaqadi bu xotin. Hazilingiz ham bor, bo'lsin. Men jiddiy gapirdim. Siz shubovar bo'lmang, xilona xon. Yo'q, o'zingiz shubovar ekanmi? Rohila, kam gapsiz, tinchlikmi? Yo, aziz o'rnida meni ko'rganingizga xafamisiz? Men uchun azizam siz ham bir xilsiz. Ko'rganimdan xursandman. Aytgancha, azizni o'zi qani? Telefonga ham javob bermayapti. Ha, hozir chiqib qoladi. Aziz darsda edi. Ha, unda nima qilamiz, ketamizmi? Ketamiz. Ha, menchi, men aziz o'rniga o'tmaymanmi? Aziz kim o, siz kim? Ya, o'zi shunaqada. Qizlarga qancha yaxshilik qilasan, ko'nglini olasan, lekin ular bolalarning chiroyiga qarab uchib ketaverishadi. Tohir, sizlarda imtihon tugadimi? Yo'q, hali tugagani yo'q. Sizlarda-chi? Tugadi. Qutulibsiz-da. Qiynalmagan ko'rinasizlar. Sizchi? Yo'q, bizda hali bo'lgani yo'q. Balki yana bir guruhda o'qirmiz. Yaxshi bo'lardi. Tinchlikmi? Tinchlik. Jamila, ketamizmi? Mayli. Zeriktirib qo'ydim shekilli, aslarni. Yo'q. Shunchaki ketishimiz kerak. Aziz. Qizlarni zeriktirmay tur. Hozir chiqaman degandi. Shuning uchun sizlar bilan gaplashib turgandim. Demak, siz ham yuring, birgalikda bog'ni aylanamiz. Bog'da aylanasizlarmi? Shunaqa. Ha, borardim-u, lekin ertaga imtihonim.
oxirgi kuyni hali yodlamaganman. Tag'in yana imtihondan ikki olib, baloga qolib yurmay. Har doimgidek, imtihonga bir kun qolganda kuy yodlaysiz. Esingizda ekanda. Zilol. Zilola. Salam. Nima qilyapsan bu yerda? Menga qara. Seni hech kimga berib qo'ymayman, tushundingmi? Balki qochib ketarmiz. Rozimisan? Salam, hozir dadamlar qaytishadi. Chiqib ketgin iltimos. Ketmayman. Dadang bilan o'zim gaplashaman. O'zim ularga hammasini tushuntiraman. Men qara qanaqa qilib rozi bo'lding sen, ha? Qanaqa qilib? Salam, iltimos ketgin. Keyin gaplashamiz. Yaxshi, unda dadang bilan o'zim gaplashaman. Kelishyapti, Salim chiqib ketgin, menga qo'yib ber, o'zim gaplashaman. Va'da berasanmi? Ha. Bo'ldi, chiqa qol endi. Kep qolishmasin. Yaxshimi Sulton aka? Ha, yaxshi yurishibdi hammalari. Buvim. Fatima xola hozir ancha yaxshilar. To'g'ri orada uncha yaxshi yura olmaydigan bo'lib qolgandilar, lekin hozir ancha yaxshilar. Ayniqsa seni topganimni aytganimdan keyin suyunganlarini ko'rganing dedi. Topganingizmi? Meni yo'qotib qo'yganmidingiz? To'g'risi, Sulton aka, yaxshi eslolmayapman. Sizni, Rohilani, buvimni ham eslolmayapman. Buvim, tog'amnikiga olib kelganlarni to'liq eslolmayman-u. Lekin, yig'lab xayrlashganlar esimda. Qolgan narsalarni... O'shanda, Fatima xola, seni tog'amnikiga olib borib, qaytishda mashina yo'liga chiqib ketib, avtohalokatga uchragan. Shu uzoq vaqt yura olmadilar. Buni eshitgan tog'ang seni ularni ko'rgani olib kelganlar, lekin anavi kelinoying nimadir degan shekilli jahllari chiqib, shu ketganlarcha qaytib kelmadilar. Undan keyin amaking Koreyadan kelib, ular ham sizlarni izlab borishdi uyingizga, lekin tog'ang uyni ham sotib oilaviy ko'chib ketgan ekan. Shu sabab menimcha ular seni yo'qotib qo'yishgan. Sen ketganingdan keyin kichkina bo'lsam ham Fatima xolamni doim yo'qlab turardim. Ular faqat sen haqingda gapirardilar. Seni eslab bir kulib, bir yig'lardilar. Balki shu sabab men seni umuman unuta olmagandirman. Demak, shuning uchun hech kim meni yo'qlamagan ekanda. Men ham kelinoyimdan doim buvimni so'rardim. Lekin ular har xil bahonalar qilardilar. Bora-bora esimdan chiqdi, so'ramay qo'ydim. To'g'risi, buvimni yuzlarini ham eslolmayapman. Ularni rosa sog'indim. Ko'rgim kelyapti. Oldilariga boraylik. Fatima xolam ham rosa besabr bo'ldi. Faqat hozir vaziyat sal boshqacha. Biz birozgina sabr qilaylik, xo'p. Nimaga sabr qilishimiz kerak? Bir sababi bor. Muhimi, sen menga ishon. Kelishdikmi? Xonzoda xon.
Vay, Zohid opa, yaxshi misiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Rossa yaxshiman. Shuncha kundan beri qidiraman siz. Qayerlarda yuribsiz? Topa olmayman. Voy, Zohid opa, qarang. O'sha kuni anglashimovchilik bo'pti. Rahimovalar ikkita ekan. Shunga Rahimovalar ikkita bo'lsa menga nima? Menga qarang. Men pulni qizimga to'laganman, begonaga emas. Opa, ming bor uzr. Shunaqa bo'lib qoldi-da. Lekin men hammasini qoplayman. Hammasini qaytaraman pullaringiz, opa. Albatta qoplaysiz. Qayerga ham borardingiz? Pulimni qaytaring. Haligi Zohid opa, pullaringizni to'g'risi hammasi hal bo'ldi deb o'ylab ishlatib qo'ygandim. Lekin siz xavotir olmang. Pullaringizni qaytaraman. Xo'jayinim Rossiya dedilar. Yaqinda pul jo'natishlari kerak edi. Ozroq sabr qilib turing. Men sabr-pabr qilmayman. Pullarimni bering. Hozir yo'q deyapman-ku. Tushunyapsizmi, Zohid opa? Ajoyib ekansiz. Menga nima? Qarz oling. Narsalaringizni soting. Pulni joyiga qo'yib qo'ying. Zohid opa, men qochib ketayotganim yo'q. Shu yerda ishlayman. Qizingiz hali o'qishga kirsa, yana uchrashib qolamiz. Iltimos, unaqa qilmang. Qaytaraman deyapman-ku. Faqat ozgina kuting. Iltimos. Mayli. Shartim bor. Qizimni imtihondan o'tishiga yordam berasiz. Agar o'qishga kirib ketsa, mayli. Pulni bir qismini sizga beraman. Agar kira olmasa, foizi bilan qaytarasiz. Foizi bilan? Qanaqa foiz? Qancha foiz? Ko'ramiz. O'sha paytda gaplashamiz, rozimisiz? Keling, shuni foizsiz hal qilaylik, Zohid opa. Menda bitta taklif bor. Qizingiz ertadan konservatoriyaga qatnasin. Unga o'zim dars o'tib turaman. Keyin dars uchun bergan pullaringizdan ayirib tashlaymiz, a? Agar o'zingiz aytganingizdek, qizingiz o'qishga kirib ketolsa, pullaringizni hammasini qaytaraman. Faqat foizsiz. Sizga qatnasa nima o'zgaradi? Ha, endi konservatoriyada yursa, ustozlar nazariga tushadi. Imtihonda bu bizda tayyorlanib yurgan qiz-ku deb o'zlariga yaqin olishar balki. Baholashganda ham shunga ko'ra baholashadi. Xo'p. Roziman. Agar yana aldasiz, mendan yaxshilik kutmang. Rahmat. Bo'pti. Zohid opa. Imtihon oldi, tayyorgarlikni kuchaytiramiz, shunday. Ketamizmi? Xo'p. Munisa, balki ketmasmiz, a? Ozgina qol, borib birga ovqatlanamiz. Boshqa safar. Yo'q dema. İlacım yok. O'zi siz bilan bu haqda gaplashib, kech bo'lib qolganini ham bilmay qolibman. Shuning Sulton aka. Seni qo'yib oldim, kelmayapti. To'g'risi, men ham hali siz bilan gaplashib to'ymadim. Bugun xuddi bolaligimga qaytgandek bo'ldim. Ko'z oldimdan o'sha o'ynab yurgan paytlarimiz o'tdi. Bolaligimni sog'ingandimman. Ha, men esa seni sog'ingandim. Ko'rishmaganimizga ham ancha bo'ldi. Sizlarni juda ham sog'ingandim. O'qishlarim yaxshi. Hammasi joyida. Faqat sizlarni o'rninglar bilinyapti. Ko'rishishga vaqt bo'lmayapti. Ha, shunaqa. Bitiruvchimiz axir. Ammo bolalar bilan tez-tez uchrashib turibman. Shunaqasizda? Ha, endi nima qilay?
Bugün acayip kum buldu. Ha, bugün için sizge rahmet. Senge rahmet. Bilasan mı Munisa? Yıllar o'tsa ham o'zgarmaganing uchun. Har doim shunaqa meni beg'ubor do'stim bo'lib qolganing uchun. Hammasi uchun rahmat senga. Ana Sultan ekanmi? Qani, ana bitta qiz bilan ketyapti. Qiz bilan? Ha. Adashtirgansan. Sultan akam qizlar bilan bog'da nima qiladi? Yoqtirgan qizi bo'lsa aylanadi. Qizi? Ha. Qo'ysang-chi. Sultan akasi kim bo'ldi yana? Haligi Rohilani xolasining o'g'li. Rostdan ham Sultan akamga o'xshaydi. Qani ular? Qani? Qayerga ketishdi? Rohila, nima bo'ldi? Xolayini o'g'lini deb shuncha hayajonlanyapsanmi? To'xta, Rohila. Hozir bo'lmaydi dedingiz, lekin baribir bu jonimni oldilariga borgim kelyapti. Vaqt kelsa olib boraman. Faqat ozgina shoshmang. Xo'p. Yaxshi. Kelinoyimga siz bilan bu haqingizda aytib bersam, ishonmasalar kerak. Aytmoqchimisan? Aytmayman. Yo'q. Menimcha hozir aytmaganing ma'qul. Yana ham bilmadim. Nega? Kim bilsin? O'shanda kelinoying tog'onga nimalar degan? Ya'ni nabiradan buvini uzoqlashtirgan o'sha kun tog'ingni esdan chiqmagandir. Biz haqimizda eshitib, ikkalamizni uchrashishimizga qarshi bo'lmasinlar deyman. Yo'g'e, tog'im unaqa odam emaslar. To'g'ri, unaqa odam emaslar. Lekin nabira bilan buvini shuncha yil uzoq tutdimi? Qandaydir bir sababi bor. Menimcha, aytmay turganing ma'qul. Yana o'zing bilasan. Mayli, ko'ramiz. Yana baribir kelinoyimdan so'rab ko'raychi. Yaxshi. Qani ketdikmi? Men avtobusda keta qolaman. Yo'q. Men bilan emas, avtobusda ketmoqchisan, shunaqami? Axir aytgandim-ku. Bugundan boshlab men seni haydovching bo'laman deb. Rozimisan? Agar rozi bo'lsang, men aka deyishni bas qil. Tushunmadim, bu nima deganingiz? Tushunmadingmi? Demoqchi bo'lganim, agar ko'nglingda hech kim bo'lmasa. Yo'q. Boshqa hech kim yo'q-ku-ya. Lekin sizdan boshqa. Rostdan ham senga aka bo'lmayman. Rostmisan? Boringki. Yoqtirgan qizi bor ekan. Men unga Rohila yoqadi deb yuribman.
canım ey. Dadası. Dadası? Ha? Ovqat. Ha. Yaxşı. Çay için. Kızın kana. Xonası da. Çıkmasa ekan mı? Yemeyman dedi. Dadası. Şunca yıldan bir an Zilolani o'zi rozi bo'lsa beraman, bo'lmasa yo'q deb Azimjon degan yigitga ham bermagandingiz. Endi esa so'rab ham o'tirmay begona notanish odamlarga berib yubordingiz. Bu odamlarning kimligini surishtirmadik ham, bilmadik ham. Yigitni ko'rdingiz-u, xulosa chiqarib qo'ya qoldingiz. Bu işingiz bilan Zilolaga nisbatan nohaqlik qilib qo'ymadingizmi? Balkim nohaqlik qilgandirman. Bilmadim. Lekin nima qilsam ham ana shu qizimning baxti uchun Farhod yomon yigit emas. Ota-onasi ham bamani, yaxshi oila ekan. Bitta o'g'il, dang'illama, hovli joyi bo'lsa. Qizingga bundan ortiq yana qanday baxt kerak? Iya. Ko'ngilchi dadasi? Ko'ngilni to'ydan keyin qo'ysa ham bo'ladi. Tavba qildim. Nima tavba? Nima tavba? Xo'sh, nima qildingsan? Ha? Nima qildingsan? Otasini tayini yo'q, ishini tayini yo'q. Bir gadoyvachchaga beraymi qizimni? Xo'sh, nima qildingsan? Nima qilay? Bilmadim. Boshim qotgan, bilmadim. Men ham bilmadim. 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 Kullarda qon bosimi tez-tez ko'tarilib turibdi ya Jahongir aka. Shifoxonaga yotib davolansangiz bo'larmidi? Men ham qancha aytdim. Qaniydi gapga quloq solsalar. Yotmayman deb qaysarlik qiladilar. Qiziqsiz ana Azokatxon. Siz borsiz-ku, shifoxonada nima qilaman? Mana shunaqa deydilar. Tushunarli.
Kechirasizlar. Alo. Alo, Jahongir aka. Ha, Said, nima gap? Jahongir aka, sizga hech kim qo'ng'iroq qilmadimi? Yo, hech kim qilmadi. Bahrom aka? Ha. Siz bunday qarorlarni o'ylamay qabul qilasizmi? İyi. Nima endi? Men o'ylab ko'rdim. İşlab chiqarishimni kengaytirish uchun 49% bu yomon emas. Albatta meni qarichimda. Chunki tan oling. Mening korxonam siznikidan ancha katta. Tabiiyki ishlab chiqarish darajasi ham ancha yuqori. Nima? Bu bilan menga bas kela olmaysan demoqchimisiz? Balki kichik o'yinlarni o'ynamasangiz ham bo'ladi demoqchi edim. Tushunmadim, Bahrom aka. Qanaqa o'yin haqida gapiryapsiz? O'zingizni bilmaganlikka olmang. Meni bu shartnomadan voz kechishim uchun o'g'limdan foydalanmoqchi bo'ldingizmi? Nima? O'g'lingiz? O'g'lingiz kim? Jahongir, qo'ying. Men hammasini bilaman. Yo'lda o'g'limning mashinasi sizni mashinangizni turtib yuborgani, o'rtadagi g'avg'o hammasi uyushtirilgan edi-ku, to'g'rimi? Tushunmadim. Nimalar deyapsiz? Qaysi g'avg'olarni aytyapsiz? Nima? Ana kungi voqeadagi bola sizni o'g'lingizmi? Jahongir, qo'ying, buni oldindan uyushtirganingizni bilib turibman. Ey, sen meni kim deb o'ylayapsan? Nimani uyushtiribman? Qanaqa tuhmat qilayotganingni bilasan o'zi? O'zingni bosib ol. Tuhmat emas, bor gap. O'g'limni yo'lda atayin poylab turgansan. Shu yo'l bilan kelishuvni to'xtatmoqchi bo'lgansan. Ey, ablah! Nimalar deyapsan? Tinchlikmi? Sen o'g'ling bo'lsa, qamatmaganda shukr qilgan. Tushundingmi sen? Xo'jayin, uyat bo'ladi-ya. Tinchlaning, Jahongir aka. Bularni olib keting. O'rgildim. Iltimos. Muammoingizni tashqarida qoldiring. Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, yuring. Jahongir aka, asabiylashmang. Sen bilan keyin gaplashamiz. Mayli, qo'ying ularni. Keyin hal qilamiz. Qo'ying. Suvga qo'ying. Suv. Olib kelaymi? Xo'p. Yaxshi ish bo'lmadi-da. Meni o'ziga o'xshagan nomard deb o'yladi. O'sha tarbiyasiz o'g'il ekanda.